Alaykum, hurmatli obunachilar. Ko'rib o'tasizlar. Bu joyimizni avval ham chiqardik. Ayrim bir sabablarga ko'ra yana bir marta chiqardik. Срочно sotamiz dedilar. Xudo xolasa arzon etib beradilar egalari. Adresine keladigan bo'lsak, adresi Shahxa to'yxonani arkasida Asad ko'chadan kirib kelsanglar shu yerda. Bu yerlar ham Asad aytiladi ekan, xudo xolasa. Joyimiz 200 kvadrat, hurmatli obunachilar. Eldilar burchakka bo'lgan, нержавейка zinalar ham bor. Лестница lar ham xo'sh etib, zo'r etib aytganlar. Fasadlar ham ko'rib o'tasizlar, fasadlar ham oppoq строитель lar sepib, mazza etib, zo'r etib ishlaganlar, xudo xolasa. Joyimiz земной zonalar ham bor. Ersalarni ekib, hamma joyini ekib qo'yibdilar. Joyimiz 3 etaj. Birinchi etaji полный garaj. Bu yoqda xonalar ham bor. Pastida, podvalida. Bu yoqda полный 3 mashina полный kirib turadi. Bu yoqdan kelib o'tadigan bo'lsak, ikkinchi etajini, ya'ni birinchi etaji уже pasti bir hisoblanadi, bu ikkinchi hisoblanadi. Ikkinchi etajdan kelsak, eshikdan ham ko'rib o'tasizlar. Eshiklar ham demir eshiklardan, firmani eshiklardan qo'yilgan, hurmatli obunachilar. Обой lar ham yaxshisidan, обой lar ham zo'rlardan qo'yganlar. Bu yerimiz dalani, dalan ham dum yeng tushgan. Video davomida ko'rib o'tasizlar. Pollari o'tida laminat urilgan. Birinchi etaji полный тёплый pol bo'lgan, hurmatli obunachilar. Zamonaviy avtomatlardan qo'yilgan, har xonasini отдельно avtomatlardan. Раковина si ham zamonaviy, yaxshi раковина lardan, qimmat раковина lardan qo'yilgan. Oynalar ham bor, kafelar urilib, чётче bo'lib turibdi. Zinalar ham zo'r zinalardan, bo'yoq ham чётче etib, mazza etib bo'yaganlar, xudo xolasa. Televizor zonalar ham bor, dekor panellarni qistirib, ramkalatib, чётче etib, zo'r etib qo'yibdilar ekan, hurmatli obunachilar. Bu yonimizda nasos pasosi dutda ekan, suv uchun. Batareyalar ham Akfa batareyalardan, zo'r batareyalardan qo'yganlar, xudo xolasa. Eshiklar ham ko'rib o'tasizlar. Eshiklar ham yaxshi eshiklardan, zo'r eshiklardan qo'yilgan. Hurmatli obunachilar. Bu yonimizda mehmonxonasi, mehmonxonasi ham dim keng tushgan. Nima deydi, lyustralar ham yaxshisidan qo'yilgan. Chetlaridan ham galaganlar ham toshcha deb, чётко etib, moshina etib tashlab o'tib ketganlar. Bu yerlar ham dekor panellarni qo'yib, yetib berganlar. Атаченто larni urib, чётко etib, nikellar bilan zo'r etib tashlaganlar. Laminatlar ham bor bu yerda. O'tida aytganimning birinchi etaji тёплый pol bo'lgan, hurmatli obunachilar. Yanımızda sanuzeli, sanuzelini ham ko'rib o'tasak, Otido kafel, 80lik arisolla, plastik kafelar ham yaxshisidan, раковина lar ham zo'ridan, vannalar ham yaxshisidan qo'yganlar, xudo xolasa. Bu yonimizda yana bir спальный si, bu спальный si ham keng tushgan. Bu yerlar ham обой lar urilib, mazza bo'lib va tajribada zo'r bo'lib turibdi, xudo xolasa. Lyustralar ham yaxshisidan, zo'ridan qo'yilgan. Hurmatli obunachilar. Joyda doğrusu общем gap yo'q. Joy срочно tomonidan uchun yana bir marta video chiqarib beraman, Murod, xudo xolasa shu videodan keyin joyimiz sotiladi deb aytdim. Videoga bir like bosib qo'yinglar, bu ko'proq odam ko'rishi uchun, xudo xolasa. Hammang like bosgan odamga kamida shunday joylardan nasib etsin. Кухня sini ham ko'rib o'tasizlar. Кухня si ham yaxshi чётко etib, kafelar ham tuzib, чётко etib taxlaganlar. Тёплый polni nelar ham kelib turibdi, kollektorlari ko'rib o'tasizlar, hurmatli obunachilar. Bu yonimizda bog'i bor, bog' ham dum keng tushgan, bog'lardan kafelarni qistirib, чётко etib, zinalarni ham moshina etib aytganlar, xudo xolasa. Joyimizda общем gap yo'q. Bu yerlarni ham kafelarni ham, sokollar ham kafelarni tuzib, erik kullab, hamma o'sib turibdi, xudo xolasa. Kanalizatsiyalari 2 dona tushgan, orqasidan ham, oldindan ham kanalizatsiyasi bor, hurmatli obunachilar. Bu yonimizda birinchi etaj, hozir podvaldan ko'rsatib o'taman uni ham. Xudo xolasa, video davomida ko'rib o'tasizlar. Ikkinchi etajdan chiqadigan bo'lsak, zinalar ham yaxshi zinalardan, aytganimdek bo'yalib, mazza bo'lib turibdi, tijoratida go'zal. Joyda o'sha dim havas etdim, joy gap topish o'zi mumkin emas. Joy lekin o'shim dahshat joy. Havas etsang havas etgin joy lekin, obunachilar. Bir like bosib qo'yinglar, sizlar ham kamida shuning joylardan nasib etsin. Bu yonimizda yana bir спальный si. Спальный si ham dim keng tushgan, обой lar urilgan, laminatlar qistirilgan, bu yerda тёплый pol yo'q. Ikkinchi etajda. Ha, санузел ida bor, hurmatli obunachilar. Bu yonimizda санузел i, bu yonimizda спальный si, bu yonimizda mehmonxonasi ko'rsatib o'taman. Bu yoqda спальный si, спальный si ham bir xona bilan sistem bir xil. Kengniki. Bu yerlar ham laminat pol, batareyalar, akvaynalar, обой lar ham yaxshisidan, lyustralar ham yaxshisidan qistirilgan, xudo xolasa. Nelar ham Po'kaklarni ham qistirganlar. Bu yer ham shu o't uyda hamma yerni plyusdan qistirgan ekanlar divan chetini. Qaysi? Bu yer ham душевой kabineti netganlar душевой ni. Vannasi yo'q, душевой yatib, чётко to'qlaganlar. Раковина si, unitazi bor. Kafelar ham o't uyda bostirilgan. Bu yonimizda mehmonxonasi, mehmonxonasi ham bu yer ham dum keng tushgan, hurmatli obunachilar. Обой lar urilgan, мощный bo'lib turibdi. Balkonlar ham bor. Ko'chaga chiqib qarab tursanglar ham bo'ladi. Nasıl açılmadı bu? Açacağız. Yanımıza balkona chiqib o'tirsanlar ham, xudo xohlasa, hamma yer ko'rsanib turadi. Yurib o'tasiz, toza tabiat, toza havo. Balkonlar ham нержавейка larni taqlab, hamma vaziyatlar. Quyosh bo'lgani chiqmadim to'g'risi ko'cha. Alashtirmaysiz. Bu yerimizda o'shim gap yo'q. To'g'risi joy havas etsang havas etgin, yashasang yashagin joy. Bu yerga to'g'ri g'olib paloq ham shart emas. Mebel severlaring bilan kelasizlar. To'g'ri ko'chib kelib yashayverasizlar. Gaz, свет, suv hamma vajdan muammo yo'q bu yerda. To'g'ri odlaringga o'tadi. Notarius gaydak hamma notariusi hamma vajda pulni sanayverasizlar, hurmatli obunachilar. Kadastr hamma vaji toq to'g'ri odlaringga o'tadi. Bu yerlar yana полный uchatga bostirilib, murammorlar qistirilib, zo'r bo'lib turibdi. Bu yerga suv ketish uchun kanalizatsiya vajlar ham bor. Aytib o'tganimdek, ko'chadan ham bir kanalizatsiyasi bor. Bu yonimiz garaji, garajdan ham полный 3 mashina sig'adi, xudo xohlasa. Galagina tashalib ketgan, шпаклёвка urilib turibdi. Zamonaviy котёл lardan qistirilgan, hurmatli obunachilar. Stabilizator hamma vaji turibdi. Bu yerda ham batareyalari bor. Bu yonimizda aytib o'tganimdek, ikki ya nani teyi bu yer ham полный bir narsani aytib qo'ysanglar ham bo'ladi. Biz склад atamaga ham usti mashina joyini qo'ysanglar ham bo'ladi. Joy o'shim gap yo'q. Joy 3 etaj. Dokumenti hamma vaji toq joyimiz. Joy o'shim gap bo'lishi mumkin emas. Bir yerdan bir muammo topib bo'lmaydi. Bu yonimiz yana bog'i. Aytib o'tganimdek, tushib o'taman dedim. Mana ko'rsatib turibman. Xudo xohlasa ko'rib o'tasizlar. Orqalari ham травитель lar sapilib, mazza bo'lib turibdi. Videomiz yoqqan bo'lsa bir like bosib qo'yinglar. Kamida sizlar ham shunday joylar nasib etsin. Подписка bosib qo'yinglar. Bundan ham yaxshi joylarni chiqarib boramiz, xudo xohlasa. Narxini keladigan bo'lsak, narxi 950 million so'm deb turibdilar. Xato eshitmadinglar, 950 million so'm. 3 etajli joy, 200 kvadrat, dokumenti hamma vaji toq. To'g'ri notariusda pulni sanaysizlar, xudo xohlasa. Любой variant bor. Toza mashinami, kishanisida kvartirami, любой sasana любой variant bor, xudo xohlasa. Egalarini men shu yerda yozib qoldiraman, yoki kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, egalari bilan gaplashib kelaverasizlar. Sog' bo'lasiz, omon bo'lasizlar.